Sizlar bilan bugun Figma haqida gaplashamiz. Figma asosan UI UX, ya'ni dastur interfeyslari yoki web interfeyslarini chizish uchun mo'ljallangan dasturiy mahsulot hisoblanadi. Figma dasturini turli yo'nalishlarda, ya'ni turli platformalarda ishlatish mumkin. Linuxda ham, Macda ham, Windowsda ham ishlatish mumkin. Hattoki brauzerni o'zida ham ishlatib ko'rish mumkin yoki foydalanish mumkin. Mana shu tomonlari bilan juda ham farq qiladiki boshqa programmalardan. Masalan, faraz qilaylik, Macda Sketch programmasi bor, undan ham keng ko'lamda foydalaniladi yoki XD dasturi bor, undan ham juda ham keng foydalaniladi. Lekin Figmadagi ba'zi bir qulayliklar sabab ayni vaqtda juda ham ko'p interfeys dizaynerlar Figmani tanlashmoqda. Figmani yuklab olish uchun figma.com saytiga kiramiz va bu yerdan Figmani yuklab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz va buni ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana bu yerda Figmani barcha imkoniyatlari ko'rsatib berilgan bizga. Yaqinda Figmada yangi imkoniyatlar qo'shildi. Figjam, ya'ni yangi dastur qo'shildi. Bu dastur orqali bir vaqtning o'zida dizaynerlar ham gaplashishi, ham doska sifatida foydalanishi, chizishi, prototiplar chizib tashlash imkoniyatiga ega bo'lishdi. Mana bu yerda produktlari bor, qanaqadir hammasi bor. Mana Figjam beta yaqinda chiqdi bu. Enterprise ko'rinishi, pricing narxlari ham bor. Ayni vaqtda komanda bo'lib ishlash uchun pullik versiya taqdim etiladi. Mana bu yerda kiramiz yuklab olish uchun va bu yerda maxsus Mac OS sistemalari uchun yoki Windows sistemalari uchun chiqadi. Agar siz qanaqadir boshqa sistemada bo'lsangiz, faraz qilaylik Linux sistemasi yoki umuman boshqa sistemalarda bo'ladigan bo'lsangiz, u holatda brauzer versiyasidan foydalanishingiz mumkin. Brauzerni o'zidan kirasiz va dasturga ham o'sha yerdan kirib ketadi. Shunaqa holat va buni downloadni bosamiz va skachat qilib olingan, ya'ni yuklab olingan faylni kompyuterimizga uстановка qilamiz.